بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا بقدرتك يا ارحم الراحمين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. E, shom namoziga biroz vaqt bor e, munosabat e, janri munosabat e, to'g'risida jonli muloqotga kirdim munosabat shuki ijtimoiy tarmoqlarda e, islom diniga nisbatan masxaromiz haqorat postlari qo'yilayotgan guruhlarga a'zo bo'lish ular bilan birga bile o'tirish ularning fikrlarini yoqlab o'tirish to'g'risida musulmon insonning e, pozitsiyasi mavqifi to'g'risida to'xtalib o'tmoqchiman e, musulmon bo'lmaganlarga mas tegishli emas bu e, munosabat mavqif bu pozitsiya musulmonlarga oid pozitsiya hisoblanadi hozir shu kunlarda telegram kanallarida o'zini xudoman deb ollohman deb davo qilayotgan telegram kanallarida musulmonlarning e, asliy e'tiqodlariga haqoratomuz masxaraomus postlarni qo'yayotgan dahriy jamoalarning harakatlari ko'zga tashlanyapti bu jamoalarning kimligi to'g'risida e, huquqiy asosda huquqni hmm, e, biladigan advokatlar ya'ni huquqbonlar harakat qilishlari kerak musulmon shaxsiyat e, sifatida bularga e, mavjud qonuniy asoslarda shikoyatlar qilish kerak bularni adminlarini topib bularga nisbatan o'sha qilayotgan jinoyatlariga qonuniy e, munosabat bildirishlikni talab qilish kerak bu bizni birinchi mavqifimiz undan tashqari ularning sahifalariga kirib o'sha e, iflos jirkanch e, masxaramuz gaplarini o'qish ularning kanallariga a'zo bo'lish shar'iy nuqtai nazardan musulmon insonga joiz emas ularni ko'p odam manga shikoyat sifatida yuborgani uchun man ogohlantirish ma'nosida gapiryapman ularning kanallarini bundan ehtiyot bo'linglar degan ma'noda ham reklama qilish joiz emas chunki qora piar bu ham piar degan gap bor ya'ni reklamani yaxshi yomoni bo'lmaydi reklama reklama u qanaqa shaklda bo'lishidan qat'iy nazar reklama u reklamaga xizmat qiladi shuning uchun eng muhimi ularning o'sha qilayotgan faoliyatlari makonidan maydonidan uzoqlashish ular bilan birga o'tirmaslik ularga nisbatan xayrixoh bo'lmaslik fikr bildirmaslik to'g'risida qur'oni karim ikki o'rinda bizlarni ogohlantiradi adu minash shaytonir rojim نساء سورة بريس الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يحوضوا حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم jamiya sodoqallohi lazim va taqiq alloh taolo sizlarga kitobni nozil qildi kitobdan murod qur'oni karim kitobdan murod islom e, ta'limotlarining asosi bo'lmish vahiyni nozil qildi va o'sha oyatlarda ta'limot bor alloh taolo ta'limot bizga e, musulmon e, axloqiga musulmon aqidasiga talimotlarni beryapti nima ollohning oyatlarini ustidan kufr keltirilayotgan bo'lsa <laughs> ularni masxara qilinayotgan bo'lsa va yutahzauiha qur'on oyatlarining masxaramiz qilib masxara qilib kalaka qilib o'tirganlar bo'lsa fala <laughs> taqudumaum ular bilan birga mayat ular bilan bitta majlisda o'tirmanglar deyapti alloh taolo Biyruk, Fala hatta gayri. agar o'sha mazhara kufr gaplarini to'xtatishsa mayli hatto bu kufr yoki mazhara gaplarini to'xtatmagunlaricha ular bilan birga o'tirmang deyapti o'tirish ma'nosi bir majlisda o'tirish bo'lsa bugungi kunning ijtimoiy tarmoq tili bilan aytganda ularning gruppalarida o'tirmang ularning sahifalariga kirmang oyatlarni masxara qilayotgan kofir murtad mushrik bu e, insoniylik nomiga e, nomus keltirayotgan odamlarning sahifalariga kirmang o'tirmang ijtimoiy tarmoq facebookda ularning gruppalari bor kirmang kirmang son jihatidan ularga dastak bermang raddiya uchun kiraman raddiyangizni ilmiy asosda qabul qilsaki kirsangiz ekan raddiyani yetarli darajada berganmiz bergan ulamolarimiz bu ularning bu sahifalarni ochib olib bunaqa narsalarni qilishdan maqsadi hayotdagi muvaffaqiyatsizligining alamini ijtimoiy tarmoqdan olish uchun qiladigan kral, kral, harakati bularni bu dahriylarning 99 to'qson hayotda muvaffaqiyatsizlikka uchragan odamlar ba'zilarining hayotdagi o'sha yaqin o'rtoqlari bizga chiqib aytishgan E, narkoman bo'lib qolgan dadasi alkash e, singlisi e, yurib ketgan unisi e, undoq bo'lib ketgan o'zi e, bu jamiyatda axloqiy ma'noda o'rin yaxshi kasb qila olmagani uchun amerikaga qochib ketgan misol uchun shunaqa odamlar shunaqa e, hayotda o'ta qattiq e, zarba olgan odamlar ya'ni noto'g'ri qadam tashlaganligi uchun buning alamini taqdirdan qadardan undan tashqari ollohning din deb yuborgan ta'limotlaridan alam olishlik uchun bu ishlarni qilayotgan odamlar ular bilan birla o'tirmang deyapti de Alloh taolo Innakum idam misluhum. albatta agar deyapti de alloh taolo unday bo'lsa o'sha joyda ular u oyatlarni ustidan masxara qilayotgan kufr keltirayotgan majlisda ular bilan birga o'tiraversangiz siz ham o'shalardansiz deyapti innakum izan mitluhum ulardeksiz xuddi ularning o'zisiz o'sha sahifalariga kirib mana yaqinda telegram kanal ochibdi bitta o'sha atiistlardan biri shu yozuv chizuvidan ma'lum kimligi o'xshab turibdi kimligi hayitvaga o'xshagan odamlar bular o'shanaqa hmm. ishlarni qilib jamiyatni e, ichida shubha uyg'otib shuni orqasidan o'zining hayotdagi omadsizligini ijtimoiy tarmoqda alamini olish uchun o'tirgan odamlar sakkiz yuzga yaqin a'zosi bo'lib qolibdi deyapti sakkiz yuz hech qancha emas lekin ichida agar musulmonlar bo'lsa shu sakkiz yuzta a'zoning ichida agar bir dona musulmon bo'lsa ham u o'shalardan bo'lib qoladi o'sha kofir o'sha ateist dahriylarning aqidasida bo'lib qoladi o'shalardan sanaladi hisob kitob o'shalar bilan billa qilinadi nima qilib o'tirgan eding oyat senga yetib keldimi yetib keldi biz senga payg'ambar orqali vahiy jo'natdik vahiyni senga payg'ambar yetkazdimi yetkazdi nimaga ular bilan billa o'tiribsan degan savol bo'ladi aniq agar o'sha musulmon odam o'sha sahifalarda o'tirgan bo'lsa ular bilan billa ularning sahifasidagi o'sha jirkanch e, gaplarni o'qib qalbiga shubha kirgizib o'tirgan bo'lsa ular bilan birga bo'lib qoladi alloh taolo nima deyapti? Innalloha jami'ul munafiqina kafirina fi deyaptimunofiq va kofirlarning barcha berçe, barchalarini jahannamda jamlaydi alloh taolo demak bu oyatning yuqoridagi ma'nosining davomida de kofir va munofiqlarni jahannamda bitta o'raga jamlaydi deyishdan maqsad oyatning tagidagi ma'no o'shalar bilan o'tirganlarni munofiqlar deyapti alloh taolo qalbida marazi bor qalbida ishonchi yo'q dinining e'tiqodining haq ekanligiga suyanadigan e, ishonchi yo'q qalbida muzabzablik bor istirob bor <laughs> qalbida ishonch yaqin iymon sobit bo'lmagan odam o'shalar ko'zingizni oching o'shalarning sahifasiga kirib ularning sahifasidagi oyat va hadislar ustidan masxara qilinayotgan kufr qil keltirilayotgan mavzularda ular bilan birga o'tirmang deyapti de alloh taolo musulmon bo'lsangiz man aytyapman munosabatimiz musulmonlarga oid musulmon odam bo'lsangiz o'sha joyda ularning sahifasiga kirib o'tirmasligimiz kerak uni tarqatmaslik ham kerak mana bundan ehtiyot bo'linglar bunaqa sahifa ochibdi to'g'ri emas mutlaq ularni ignor qilish kerak ya'ni bunga aloqasi e, biz ularning tarqalishligiga hissa qo'shmasligimiz kerak undan tashqari huquqni biladigan mana o'zbekistonda e, huquqiy e, saviyasi bor imkoniyati bor musulmon insonlar din e, nomusimizdir din bizni rashk qilishimiz kerak bo'lgan eng muqaddas tushunchamizdir bu to'g'risida qonuniy asosda ularni shikoyat qilishimiz kerak tegishli joylarga shikoyat qilib bularning adminlarini topish kerak o'zbekistonda bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortish kerak agar chetda bo'ladigan bo'lsa chetdagilarga nisbatan ham bu ishning ya'ni to'xtatilishligiga huquqiy tomondan harakat qilishimiz kerak bu ishga imkoniyati borlar chunki e'tiqodga nisbatan bunday haqoratomiz ishlarni qilishlik jinoyat hisoblanadi biz ateistlarning dahriylarning dahriy bo'lishligini o'zlarining ixtiyorida deyapmiz qonun asosida dinga shariatga majburlash yo'q alloh taolo qur'oni karimda la ikroha fiddin degan dinga majburlanmaydi hech kimni xohlagan xohlagan oxiridan ovqat yesin o'zini ishi u biz musulmonmiz musulmonligimizga ham tajovuz qilishmasin bu ma'noda ham ular bu ishni qilishni noto'g'ri ular qur'on oyatlaridagi vijdon erkinligi e'tiqod erkinligi oyatlariga amal qilmaymiz desalarda o'zbekistonda yashayapmizmi o'zbekiston qonunchiligida vijdon erkinligi degan narsa bor e'tiqodsizligini majburlab tarqatish va boshqaning e'tiqodidan kulish masxara qilish bu jinoyat hisoblanadi buni to'xtatish kerak demak musulmon odam musulmon shaxsiyat sifatida ularning bunday sahifalarida yer olishligi ularni kuzatib turishligi ularning gaplarini tarqatishga urinishligi yoki o'qib o'tirishligi to'g'ri emas oyati karima bunga dalolat qilyapti ikkinchi oyat karima bor e, bunda olloh subhanaa taolo marhamat qiladi billahi shaytonir rojim <Sessizlik> <Sessizlik> <Sessizlik>

zotlarni ko'rsangiz shunaqangi masxara e, duxoba ishtonlik otarchilarni ko'rsangiz ularning majlislarini islomdan dindan shariatdan sunnatdan kulayotgan otarchilarni e, hayotda e, hayotiy muvaffaqiyatga erisha olmagan na bir musulmonlar uchun na insoniyat uchun na bir oilasi uchun foyda berolmay ijtimoiy tarmoqqa kirib olib musulmonlarni kalaka qilib masxara qilayotganlar bu oyatlarning ma'nosiga ki kiradi bugungi zamonaviy ko'rinishi bular shularni ko'rsangiz payg'ambar alayhissalomga alloh taolo nima deyapti faarid ulardan yuz o'giring yuz o'girishlik birinchi yuzma yuz gaplashib turgan odam yuzini o'girib uzoqlashishligi ma'nosini ifoda qiladi tabariy buni bir qancha ma'nolarini aytibdilar bugungi hozirgi zamonaviy kunlarda ularning sahifalaridan yuz o'giring chiqib keting ularii ularning ichida turmang ularga raddiya beryapman degan bahona to'xtadi endi raddiya u darajada ular raddiya qabul qiladigan odamlar emas ular onasining raddiyasini qabul qilmagan sizni raddiyangizni qanaqa qabul qiladi butun boshli oilani cho'ktirib yuborgan odamlar qanaqa qilib ular jamiyatni isloh qiladi islomdan dindan kulayotgan bunday guruhlardan uzoqlashish kerak chunki isqirt odamlar iflos hayotda ham iflos odamlar bet qo'lni yuvishni bilmaydigan odamlar bular tozalikni bizga o'rgatadimi shular bizga islomdan ta'lim beradimi bularni hammasidan yuz boshqa gapga o'tishmagunlaricha boshqa gapga kirishmagunlaricha ulardan yuz o'giring boshqa gap o'sha islomni dinni sunnatni ustidan kulishlikni to'xtatmaganlaricha bulardan 100 o'giring va shayton agar shayton sizni esingizdan chiqarsa bilmasdan o'tiribsiz bilmasdan sahifasiga kirib qoldingiz esingizda yo'q o'tiribsiz shayton sizni esingizdan chiqartirdi "Oy, bular bilan o'tirmaslik kerak edi deb zikr kelsa eslatma kelsa

shakllantirib beradi demak bu oyati karimalarning hayotiyligi va qiyomatga qadar ularning hukmi boqiyligi mana shu holatlarda ko'rinib turibdi ijtimoiy tarmoqlarda telegram kanallarda facebookda boshqa sahifalarda bo'lsin islomning ustidan kulayotgan sunnatning ustidan haqorat qilayotgan o'zining hayotda umuman yutuq muvaffaqiyati bo'lmagan E, hayotda bir oilasiga baxt saodatni taqdim olmagan lekin butun boshli jamiyatni isloh qilishlik davosidagi e, davoni qilayotgan islomni ustidan kulayotgan bu duhoba ishtonlarning sahifalaridan dahriy e, ateistlarning guruhlaridan musulmon inson uzoqlashligi kerak yuz o'girishligi kerak bu musulmon insonning e, ma'naviy ma'nodagi odobi saviyasi hisoblanishi kerak ularga raddiya berish uchun kirsa bo'ladimi degan masala biroz uh, tafsilot talab qiladi albatta ularning kitoblarini o'qish ularga raddiya berish uchun ilmiy salohiyatdagi odamlarga ruxsat bor u ham ma'lum bir doirada hammaga emas har bir odam qori bo'lishligi har bir odam uh, fiqhda faqih bo'lishligi talab qilinmaydi Faqihlarimiz, qorilarimiz muhaddislarimiz har bir ilmning o'zini sohasini egalari o'z sohalari bilan shug'ullanish kerak boshqa soha egalari o'z sohalarini qilishsin tijoratlilar tijorati ticaret, bilan islomga dinga xizmat qilishsin ziroat dehqonchilik qilayotganlar dehqonchiliklariga mukammal darajada yondashsin o'qituvchilar o'qituvchiliklarini islom axloqida odobida tabiblar tibbiyotni hunarmandlar hunarlarini islom axloqi saviyasida amalga oshirishlari kerak iymon ehson vijdon insonning doimiy nazoratchisi bo'lishi kerak bu ateistlarda unaqangi nazoratchini tan olish yo'q ular o'lgandan keyin yo'q bo'lib ketamiz degan tushunchada de, shu dunyoni o'zida xohlagan jinoyatni qilolishlik uchun o'zlarida e, ya'ni bahona topgan odamlar ular o'lsak yo'q bo'lib ketamiz hech narsa qolmaydi bizdan degan tushunchadagi odamlar ojiz odamlar bu dahshatli fikir aslida ular o'lgandan keyin qayta tirilishlikdagi dahshatni ustini bekitishlik uchun mana bu dahshatga, ya'ni biz yo'q bo'lib ketamiz degan dahshatga rozi bo'lgan odamlar asli islom filosofiyasida buning dahshat ekanligini o'ta mukammal isbotlab qo'yilgan insondagi tushunchalarni islom tushunchadagi musulmonlar isbotlagan misol uchun deylik kenja o'g'lingiz yoki qizingiz o'ta yaxshi ko'rasiz uni quchoqlab uni erkalab turgan paytingizda oz muddatdan keyin bu sevgi bu muhabbat tamomila yo'q bo'lib ketishligini tasavvuri fikringizga kelsa o'sha muhabbat qoladimi sizda o'sha muhabbat qoladimi qolmaydi qo'rqinch egallaydi yo'q bo'lib ketasiz muhabbat davom etolmay qoladi mana bu darajada hayvoniy tushunchaga mag'lub bo'lgan odamlar dahriylar bizchi biz biz har bir kichik muhabbatni davomiy ekanligi bilan dunyoni ham baxtli hayotga aylantirib olgan insonlarmiz musulmonning e'tiqodidagi qadr musulmonning aqidasidagi qiymat mana shunda belgilanadi o'g'ilchangiz qizchangizni erkalayotganingizda bu muhabbat nafaqat dunyoda oxiratda ham abadiy davom etishligini bilib muhabbat ustiga muhabbat qatlanadi qo'shiladi qanaqa baxtli hayot e'tibor beryapsizmi kichkina narsada aytyapman oxirat inkor qilishlik oxirat yo'q deish bilan yo'q bo'lib qolsaydi-ya. unaqa emas-da. yo'q degani bilan biz dunyoda muhabbat ustida yashayapmiz baribir har bir topgan yaxshi narsamizni abadiylikka izofa qilyapmiz bu bizga yanada hayotimizga mazmun ma'no beryapti dahriydachi dahriyda ma'no yo'q mazmun yo'q Allohni e, inkor qilish oxiratni inkor qilish abadiy hayotni inkor qilish oqibatida yegani ichiga tushmayotgan odamlar bular o'shandan alamini olish uchun ijtimoiy tarmoqda musulmonlarga sakrayotgan odamlar farazan o'zi asli unday emas aniq qiyomat kuni bor farazan yo'q bo'lsada biz mana bu tushuncha bilan dunyoda ham yutgan odamlarmiz dunyoda ham abadiy hayotni abadiy saodatni qalbimizga joylay olgan odamlarmiz dahriylarchi dunyoda ham kimtik yashaydi ertaga nima bo'ladi o'lsam hamma narsa rasvo bo'ladi deb dunyoda hamma jinoyat unga halol o'zicha vijdoniy tushunchalar yo'q ya'ni borsa ham ustini ko'mgan odamlar farazan ey dahriy farazan ertaga qiyomat <laughs> bo'lsa nima qilasan nima qilasan dunyoda rasvoying chiqib bo'ldi oxiratda nima qilasan mana bu savollar ularning falsafiy dunyo <laughs> qarashlarida ham dars borligini <laughs> falsafiy dunyoqarashlarida ham kimtik borligini <laughs> ko'rsatadi ijtimoiy tarmoqlarda ilmiy suhbatlarga kirib o'tirish kerak yana bir munosabat bildirib ketay bir tok shou qilishibdi qaysidir kanalda o'sha artistlardan bittasi chiqib olib telegram kanalda 3 marta e, rozimisiz deb so'rasa u onlayn turgan bo'lsa uni nikohi nikoh bo'lib qoladi megabayt mahriga o'tadi deb ustidan kulibdi mana shu odamlar e, rashki yo'q odamlar diniga iymoniga g'ayrati yo'q odamlar bularning ozgina og'ir kunga tushib qolsa har qanday narsasini sotib olishi mumkinligini shu gapidan bilsa bo'ladi ularda diniy tushunchalar ularda rashk qilishi kerak bo'lgan qizg'onishi kerak bo'lgan muqaddas tushunchalar qolmagan dinini allaqachon sotib vatanini yurtini millatini hamma narsasini nomusigacha sotib yuborishi mumkin bo'lgan odamlar shular ularni ham tarqatmaslik kerak ularga nisbatan biz yuz o'girishimiz kerak o'zimizni e, e'tirozimizni bildirishimiz kerak islom dinimizni rashk qilishimiz kerak islom dinimizni bunaqangi haqorat qiladigan odamlarga e, yaqinlari bo'lishi mumkin tanishlari salomaligi bor odamlar bo'lishi mumkin yetkazishimiz kerak ey ollohdan qo'rqqin islom bu e, askiya qiladigan masxara qiladigan e, manba emas bu qilayotgan ishinglar shar'iy nuqtai nazardan nifoq kufur, alloh subhanahu va taolo bundaylarni abadiy jahannamga solishligi bilan tahdid qilgan nimaga bunaqa tahdidlar bor chunki islomning muqaddas tushunchalari insonlar qalbida haybat bilan turish kerak haybat yo'qolsa islomga nisbatan hurmat yo'qoladi hurmat yo'qolgandan keyin islomdan chiqish islomga nisbatan haqoratlar keyin boshlanadi birinchi qadamda biz ehtiyotimizni qilishimiz kerak dinimizni muhofazasi himoyasi uchun doim e, maydonda sergak turishimiz kerak ularga qo'shilib ularni sonini ko'paytirmasligimiz lozim bo'ladi qachon u o'sha atiistlarni kanali yo'qoladi deyaptilar biz musulmonlar e'tibor bermasak yo'qoladi chunki bularning e, faoliyati o'lik faoliyat hech bir asosga mantiqqa qurilmagan ustida e, ilmiy asosi yo'q bo'lgan faoliyat uni biz kirib musulmonlar kirib uni jonlantirishi noto'g'ri o'shunaqa jonlantirganda ular davom etadi jonlantirmaslik kerak tark qilish kerak yuqorida ikkita oyatni misolini aytdikdeyapti al alloh taolo zolimlar bilan o'shanaqangi e, oyatlar masxara qilinadigan majlislarda birga o'tirmang eslatma kelgandan keyin to'xtang o'tirmang turib keting deyapti alloh taolo demak bunga biz amal qilishimiz kerak bo'ladi alloh subhanahu va taolo barchalarimizga ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarni muvaffaq qilsin dinimizni o'rganib unga amal qilishlik uchun e, harakatda davom etishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin o'sha bu uslub mana dahriylarning uslubi ollohga e, inkor qilish Allohni haqorat qilish payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomni haqorat qilish ularni obro'siga tajovuz qilish bilan bu usulni qo'llashadi xuddi mana shu usul islomga nisbatan e, islom ulamolari imomlar peshvolar islomda obro'li e'tiborli odamlarning obro'siga tajovuz qilishda ham ayni bir xil o'sha dahriylarning bu uslublari asli missionerlar tomonidan ishlab chiqilgan ular shu narsalarni ishlab ulamolarni islom shaxsiyatlarini ergashish lozim bo'lgan zotlarning obro'sini oyoq osti qilsak ularning haybatini pasaytirsak ularga ergashadigan xalq ergashmay qo'yadi degan tushunchada reja ishlashgan bu reja amalda hozirgi kunda o'zimizni ichimizda ham o'zini musulmon ko'rsatib turib ulamolarga tosh otayotgan uni saroy mullasi buni xoin buni dinfurush deyotganlar ayni ateist dahliylarning uslublarini boshqacha usulda musulmonlarga qo'llayotgan odamlar ularning bu o'yinlariga o'ynab qo'ymaslik kerak nima bo'lganda ham islomning shaxsiyatlari islomning shiorlari haybat bilan obro' e'tiborda turish kerak unga tosh kerak o'zimiz o'tirgan kemani o'zimiz teshmasligimiz kerak xatosi bilan kamchiligi bilan nuqsoni bilan o'sha mazhab mazhabboshilarimiz o'sha bizni mazhab mazhabboshilarimiz bizni imomlarimiz bizni imomlarimiz shular dushmanga bu dahriy tuzum dahriy tushunchadagi odamlarga biz o'zimizning muqaddas tushunchalarimizni oyoq osti qilib bermasligimiz kerak buni tushunishimiz kerak saviyamizni bu ma'noda kelishtirishimiz yetishtirishimiz kerak o'stirishimiz kerak shunda inshaalloh hah subhanava taolo o'zining dinini e, nusratini inshaalloh ko'rsatadi haq taolo barchalarimizga e, ikki dunyo saodatini bersin ilmga e, amal qilib borishligimizda o'zi qalblarimizni e, isloh qilsin xato nuqson kamchiliklarimizni afu qilsin bu o'zimizni xatoyimiz nuqsonimiz shaytonni vasvasasidan yaxshi to'g'ri gapirgan gaplarimizni ollohni ilhomi ollohdan deb bilamiz o'sha yaxshi amallarimizni haq taolo ko'paytirsin ortimizdan sadaqa ijora bo'lib qolishini o'zi nasib qilsin bugungi munosabatimiz shu o'rinda to'xtatamiz inshaalloh ilmiy suhbatlarimizni yana kelajakda davom ettiramiz alloh taolo muvaffaq qilsin subhanakaallohim وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته